Ana shu bir xil ko'chat. Bitta поля dagi ko'chatlar. Bu ham xuddi aka mana shu qorayib ketaveradigan narsa. Mana shunday bo'lsa, o'sha ketaveradi aka. Mana bunaqa kichkina maydalar bizga qolib ketadi. Mana aka, mana bu bitta stol bo'lsa, ko'chat. Sizga qarishlar ham ko'rsatsam aka, mana qarang, mana bunday bo'lib kesilgan aka ko'chat. Mana hammasini ko'rsangiz, mana bunday kesib shoxlantirilganda aka. Yana mana shunday kesib shoxlantirilgan. Mana masalan, mana bu ikkita ko'chat bo'lsa, masalan, normalnisini olib ko'rsak, mana bo'g'zidan 1 2 3 4 santimetr aka, 4 ta. 80 santimetr degani, mana 80. Oldilari aka, mana bunday ko'chatlar 1 metrgacha bo'lgan ko'chatlar aka.